Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Ag'uz MC va men o'tgan videoda bir ikkita mod kanallarda sizlarga ko'rsatib o'tib edim. Bu videoda esa o'sha mod kanallardagi modlarni ko'rib chiqamiz. Qani, go. Mana hozir mana yoqqa kanal sotiladi deb qo'yilgan ekan, bunga e'tibor bermaymiz, lekin mana birinchi modimiz. O'qib chiqsalaring bo'ladi. Mana ikkinchi modlar. Bu modlar juda ko'p. Hozir biz bir nechtasinigina ko'ramiz. Dahshat ko'p modlar bor. Mana qurol modlar. Kimga qurol mod yoqmaydi? Hammaga yoqadi, to'g'rimi? Mana bitta horror o'yin. Buni ham o'qib chiqsangiz bo'ladi, mana. Kimga kerak bo'lsa. Mana bu kamonlar. Mana o'qisalaring bo'ladi, sekin-sekin o'tkazyapman. Bu yerda nafaqat modlar, balki Minecraftni o'zi ham nima qilinadi? Minecraft o'zini ham tortsangiz bo'ladi. Mana bu mod lekin menga yoqdi. Juda chiroyli uylar qursangiz juda kerak bo'ladi. Va ikkinchi mod kanalga o'tamiz. He. Ancha bor mana. Yangi zona. Rasmlar bir nechta. Mana o'qib chiqsangiz bo'ladi. Yangi mod, ro'ydalar, shaydara. Bugungi video shundan iborat edi.